Assalomu alaykum hammaga. Kimyo fanidan video darslar to'plamini tomosha qilyapsiz. Husaynov Xurshid kanalida. Demak, ushbu kanalda siz video darslar va masalalar ishlanishini topishingiz mumkin kimyo faniga bag'ishlangan. Kanalimga obuna bo'linglar. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib qo'yinglar va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ysangiz, yangi videolar chiqqan paytda sizlarni ogohlantiradi. Xo'p. Demak, bugungi darsimiz kimyoviy bog'lanishlarni yakunlovchi dars hisoblanadi. Demak, bugun natriy peroksosulfat molekulasidagi kimyoviy bog'lani aniqlab chiqamiz. Qanaqa kimyoviy bog'la borligini. Xo'p, demak, birinchi kimyoviy bog'la aniqlashdan oldin qaysi atomlar o'zaro bir-biri bilan bog'langan strukturasini bilishimiz kerak. Kimyoviy bog' topayotgan paytimizda. Xo'p. Demak, struktura yozamiz. Natriy va kislorodlar orqali bog'langan bo'ladi. Demak, kislorod esa 6 gugurtaga bog'langan bo'ladi. Xo'p. 6 gugurt 6 valentli bo'lish kerak. Va bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita kislorod ishtirok etdi. Ya'ni ikkita kislorod qolyapti. O'rtadagi ikkita kislorod esa bu peroksi guruh hisoblanadi. Demak, umumiy struktura mana shundan iborat. Xo'p. Hozir buni belgilab kattalashtiraman. Mana do'stlar, kattalashtirdim. Xo'p, endi mana bu har bitta bog'ni qanaqa bog' ekanligini ko'rib chiqamiz. Bu yerda demak, ko'rib turibmiz, natriy metal va kislorod metal emas. Bular o'rtasidagi bog'lanish ion bog'lanish. Demak, ion bog'lanish, bu yoqda ion bog'lanish. Metal metal emas, o'rtasidagi bog'lanish ion bog'lanish bo'lardi. Bu yerda esa ikkita metal emas, o'zaro bog'langan kislorod va oltin gugurt. Bular orasidagi bog'lanish kovalent bog'lanish, faqatgina qutubli kovalent bog'lanish. Demak, qutubli kovalent bog'lanish. Xo'p. Endi esa bu yerda ham bog' bir xil, qutubli kovalent bog'lanish yuqoridagi bilan bir xil. Endi esa kislorod va oltin gugurt orasidagi mana bu ikkita bog' ham qutubli kovalent, qutubli kovalent. Demak, bu ham qutubli kovalent, bu yoqdagi bog' ham qutubli kovalent. Kislorod va oltin gugurt o'rtasida. Bu yerdagi bog'lar ham xuddi shunday, qutubli kovalent, qutubli kovalent. Demak, qutubli kovalent. Demak, bu yerdagi bog' ham kislorod va oltin gugurt o'rtasidagi bog' qutubli kovalent. Bu yerda ham qutubli kovalent. Faqatgina mana bu bog'ga e'tibor berasizlar. İşte kislorod o'rtasidagi bog'. Demak, bu bog' qutubsiz kovalent. Ya'ni ikkita bir xil element elektromagnetliklari bir xil elektron juft hech qayerga siljimaydi. Ikkalasi tomonga ham siljimaydi va qutubsiz kovalent bog' hosil bo'ladi. Qutubsiz kovalent bog' hosil bo'ladi. Demak, mana shu yerdagi bog'larni hammasini yozib chiqdik, qanaqa bog' borligini. Bu albatta strukturadan kelib chiqdi. Va elektromagnetliklariga ham qarab chiqdik. Elektromagnetligi farq qildi. Qutubli kovalent metal emas bo'lganligi uchun bu yerda ham xuddi shunaqa bog' va ikkita bir xil element farq qilmaydi. Elektromagnetligi qutubsiz kovalent bo'ldi. Va metal emas bo'lgan joyda ion bog'lanish bo'ldi. Xo'p. Do'stlar, endi bitta misol yozamiz donor akseptor bog'iga. Xo'p. Demak, masalan, CO'da donor akseptor bog' bor. Ya'ni bu is gazi. Xo'p. Biz ko'rishimiz mumkinki, is gazi bu uglerod 2 oksidi deb aytiladi, lekin bu yerda uglerod 3 valentli. Ya'ni uglerodni 3 ta orbitali ishtirok etgan. Xo'p. Uglerodni elektron tuzilishiga qaraymiz. Demak, u 2 tashqi energetik pog'onasida 2s2, 2p2 bilan tugagan. Demak, S va
3 p yacheykalar bor. Mana shunaqa. Va s da 2 ta, p da 2 ta elektroni bor. Xo'p, endi kislorodga qaraydigan bo'lsak, kislorod 2s2 2p4. Demak, uglerod kislorod 2s2 2p4. Demak, xuddi shunaqa yacheyka. Xo'p, demak, P'sida esa 4 ta elektron bo'lishi kerak kislorodda. 3 ta bo'ldi va 4 ta. Mana bu 2 ta to'q elektron bor va mana shu yerdagi 2 ta to'q elektron p dagi. Mana bu yerdagi 2 ta elektron to'q elektron bilan juftlashadi. Mana bu yerdagi bitta to'q elektron bu bilan juftlashadi, bu bilan juftlashadi va 2 ta umumiy elektron juft hisobiga kovalent bog' hosil bo'ladi. Oddiy mexanizm bilan, ya'ni to'q elektronlar juftlashish mexanizmi bilan. Endi bu yerda akseptor bo'sh orbital bor. Demak, bu akseptor bo'sh orbital va kislorodda nima bor? Juft elektron turibdi mana bu yerda. Juft elektron bu donor. Demak, juft elektron donor. Xo'p. Mana shu yerdagi donor juft elektron bo'sh yacheykaga elektronlarni ko'chirib o'tkazadi. Bu yerdagi 2 ta elektron ikkalasi ham kislorodning elektroni. Demak, hozir mana bu yerda kislorodning elektronlarini yashil bilan chizaman. Mana bu yerdagi yashil bilan chizganlarim kislorodning elektronlari. 2 ta juft elektronni ishtirok etmayapti. Mana o'sha 2 ta juft elektron, mana bu. Xo'p, endi uglerodning elektronlarini keling qora bilan chizamiz. Xo'p, mana bu uglerodning elektroni, bu uglerodning elektroni va s da 2 ta ishtirok etmagan juft elektroni mana bu. Xo'p. Demak, bog'lanish qanday bo'libdi? 2 ta elektron umumiy elektronlarning ichida, 6 ta umumiy elektronning ichida. Bu yerda 6 ta umumiy elektron bo'ldi. O'shanda 2 tasi uglerodniki, qolgan 4 tasi esa kislorodniki. Endi oktet bo'ldimi? Oktet bo'ldi albatta. Bu yerda 6 ta elektron, bunda 2 ta hamaz bo'lib 8 ta elektron bo'ldi kislorodda, 8 ta elektron bo'ldi uglerodda 2 ta bilan. Demak, oktet bo'lishi uchun bu yerda donor akseptor bog' bo'lishi kerak. Demak, donor akseptor mexanizmi bilan bog'lanish mana shunday bo'ladi. Xo'p. Do'stlar, endi esa vodorod bog'lanish holatlarini ko'rib chiqamiz. Demak, vodorod bog'lanish, aytaylik, shunaqa misol berilgan, qaysi mana shu yerdagi molekulalarda vodorod bog'lanish bor? Aytaylik, sizlarga berilgan metan molekulasi va metanol molekulasi CH3OH. Xo'p. Va aytaylik, suv molekulasi. Va aytaylik, efir molekulasi. Do'stlar, vodorod bog'lanish bo'lishi uchun vodorod protoni, oldin bir eslab olamiz, vodorod protoni va kuchli elektromanfiy elementlar bo'lishi kerak. Bularga tortiladigan. Vodorod protoni qachon hosil bo'ladi? Mana shu kuchli elektromanfiy elementlar bilan birikkan vodorod ajralib chiqadi. Ko'pincha kislorodga birikkan vodorod proton holatda, demak, ajralib chiqadi. Bu yerda demak kuchli elektromanfiy elementi o'zi yo'q. Demak, bu yerda vodorod bog'lanish yo'q metanda. Vodorod bog'lanishi bo'lmaganligi uchun metan gazsimon modda va qaynash temperaturasi past. Xo'p, endi metanolga qaraymiz. Metanolda strukturasiga qaraydigan bo'lsak, agar strukturasi bunaqa ko'rinishda va kuchli elektromanfiy element bor. Metanolda bu kislorod hisoblanadi, kuchli elektromanfiy element va vodorod protoni ham bor. Bu yerda vodorod protoni sifatida ajralib chiqa oladi va boshqa bitta metanol molekulasiga, boshqa bir metanol molekulasidagi kislorodga, kuchli elektromanfiy elementga bu vodorod tortiladi. Mana shu yerga. Bu yerda hosil bo'ladigan bog', demak, vodorod bog'lanish hosil qiladi. Molekulalar vodorod bog'lanish bo'ladi. Suv molekulasida vodorod bog'lanish bor.
biz oldingi darslarimizda ham ko'rgandik, chunki bu yerda ham o'sha vodorod protoni bor va kuchli elektromanfiy element bor. Va mana shu vodorod protoni tortiladi kuchli elektromanfiy element tomonga va vodorod bog'lanish hosil bo'ladi. Bu molekulaga qaraymiz. Bu efir molekulasi. Strukturasi quyidagicha ko'rinishga ega. Bu yerda kuchli elektromanfiy element bor. Bu kislorod. Lekin do'stlar, bu yerda vodorod protoni yo'q. Ya'ni kislorodga bog'langan vodorod yo'q. Kislorod ikkita qo'li bilan uglerodga bog'langan va vodorod protoni ajralib chiqa olmaydi. Ya'ni mana bu uglerodga bog'langan vodorodlar kuchli elektromanfiy element bilan bog'lanmagan. Uglerod bilan bog'langan paytda vodorod protoni sifatida ajralib chiqib kislorodga tortila olmaydi va bu yerda ham vodorod bog'lanish yo'q. Demak, bu molekulada ham vodorod bog'lanish yo'q. İkkita molekulada bor. Bu suv molekulasida va metanol molekulasida. Metil spirt molekulasida. O'sha uchun bu moddalar demak suyuqlik hisoblanadi. İkkita vodorod bog'lanishi yo'q bo'lgan moddalar qaynash temperaturasi past va gaz simon xarakterga ega. Xo'p. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Shu bilan bog'lanishlar mavzusini yakunlaymiz va kristal panjara va gibridlanish keyingi darsda tushuntirib o'taman. Demak, kanalimga obuna bo'linglar, agar video sizlarga yoqgan bo'lsa, like bosinglar va ushbu videoni o'z yaqinlaringizga ham ulashishni unutmang.